Assalamualaikum, hurmatli o'quvchilar. Bugun targ'ibda mehmon sifatida Kazika supermarketlarining kreativ yechimlari va copywriting bo'yicha mutaxassis Mirziyor Erkinov bugun mehmon spikerimiz. Ko'p hammaga xayrli kun. Menimcha mikrofon yaxshi. Taqdimotga o'tsak bo'ladi. O'zi kayfiyatlar yaxshimi? Uyku olması keyfetle matkısı. Kimdir bu kanalım diye yazgın eken? Sizi yazgınız. Yani ikinci kanal olan var. Yani asosiy, Mirziyor Dominik kanalı olan taşları Telegram'dı. İkinci kanal olan var. Çünkü yazgın eken de kere yazgın eken. Onu da İngilizce yazış gerek. Yaşı gördük ile İngilizce'nin kopçili düşünse gerek. Kim düşün abi? Yani aynen Amerikacı, o sonra native speakerlerden ya yok, hani subtitrimle koyarız videoları. Bu taklimat, mamlaka rengili, mamlaka bezakdar, cimcimadar bölüşüngü. Çünkü bunu bir 2 yıl oldu, bozu yasal çıktı. 9. sınıf bitirgen mi? 2009. yılda. İyi, keyin 2 yıl. Ko'pchilik oralarinda orzusi ham bordir. Masalan, kimdir Westminsterga topshirmoqchi, kimdir Singapur universitetiga yoki boshqa yangi universitetlar bor. Bizda u vaqtda eng katta planka, eng katta marra bu Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti edi. Ya'ni shu davrda tug'ilgan, ya'ni 90-chi yillar o'rtasida, 90-chi yillar boshida tug'ilganlarda shu orzu bo'lardi. Ya'ni men diplomatiya universitetiga kirmoqchiman degan. Yoki eng o'zini iqtidorli deb bilgan yoshlar o'zini shu yerda sinab ko'rmoqchi bo'ladi. Ya'ni abituriyentlik vaqtida shunda yotib olib kitob o'qib, faqatgina afsuski bu yodlashga asoslangan tayyorgarlik edi. Afsuski testlari tizimi ham shunaqangi edi. Va men ham shunga topshirishga harakat qilganman, lekin keyin 2012 yılda harakatım başlagan bo'lsam, 1-yil topshirgan bo'lsam, kirolmaganman. 2-yil ham kirolmaganman. 3-yil qaraganmanki, shu diplomat bo'lish shartmi deganman. Ya'ni xalqaro huquq mutaxassisi bo'lish shartmi yo o'z orzularing nimadan iborat deb o'zimga o'zim savol berganman. Ya'ni jamiyatga foyda keltirish uchun diplomat bo'lish shart emas. Jamiyatga foyda keltirish uchun o'z ishingizni mutaxassisi bo'lsangiz bas. U quruvchi bo'ladimi, biznesmen bo'ladimi yoki men o'sha yili 2014 yili jurnalistika universitetiga, jurnalistika fakultetiga kirganman, Milliy universitetni va u yerda men mutlaqo o'zim ana shu biladi ko'pchilik o'tgan 10 yillar avval fanlar, bloklar 3-1, 2-1, 1-1 shaklida ball berilgan. Ya'ni topilgan har bir to'g'ri javob uchun ularni masalan deylik diplomatiyaga kirish uchun birinchi faringiz huquqda o'qimoqchimisiz, birinchi faningiz tarix bo'lishi kerak, ikkinchi fan ingliz tili, uchinchi fan ona tili. Men doim 2 yil shu fanlardan tayyorlanib yurganmanda, keyin 2014 yil mutlaqo hammasi teskari bo'lib ketgan. Masalan, men eng ishongan ingliz tili 3-chi pozitsiyaga tushib qolganda, birinchi o'ringa ona tili chiqqan, keyin tarix bo'lgan, keyin ingliz tili bo'lgan. Shu holatda endi baribir xudo nasib qilgan ekan, shu jurnalistika universitet fakultetiga kirganman. Keyin u paytda o'ylab yurardimki, o'sha xayollar, diplomatiya, o'zimcha siyosat haqida, ijtimoiy bir masalalar to'g'risida o'ylab yurardim. Lekin aslida bularni o'rganish kerak ekan marketingda kreator bo'lish uchun. Ya'ni jurnalist odam keyinchalik yo'nalishini o'zgartirishi ham mumkin. Deylik, u faqatgina o'sha televizorda chiqib turib, suflyorda chiqadigan matnlarni o'qiydigan diktor emas, yoki muxbir emas, yoki radio boshlovchi yoki boshqa jurnalistika vakili emas. U kreator, marketolog, PR bilan shug'ullanuvchi, kommunikatsiyalar bilan shug'ullanuvchi mutaxassislar ham bo'lishi mumkin, yetishib chiqishi mumkin. Va birinchi o'rinda nimaga ahamiyat berish kerak? Lug'at boyligini oshirish uchun o'zbek tilidagi adabiy kitoblarni, badiiy kitoblarni ko'p o'qish kerak va retro davr gazeta jurnallarini o'qish kerak. Masalan, Alisher Navoiy nomidagi milliy kutubxona bor, u yerda katta arxivi bor. Bizdan 50 yil oldin, 60 yil oldin bizni nima deydi, oldingi avloddagi vatandoshlarimiz nima o'qigan, qanaqa yozgan, uni tahlil qilib chiqish kerak, o'qib chiqish kerak. Ya'ni kim hozirgi tilni yana ham sofligini saqlash uchun, ya'ni biror bizda asos bo'lishi uchun, poydevor bo'lishi uchun u davrlarga qaytish kerak. Va ko'rib turganingizdek, o'zbek tilini izohli lug'atiga ham bir nazar tashlash kerak. Oxirgi nashri 2023 yilda chiqqan, 5 ta kitob shaklida va
retro filmler, o'zbek dublyajdagi filmler, qo'shiqlar. Chunki 50-60 yil oldingiga qarasak yoki mana shu internet rivojlanib ketmagan paytlarga qarasak, odamlar nisbatan samimiyroq bo'lgan. Ya'ni sofdilroq bo'lgan, samimiyroq bo'lgan. Ular uchun obro' pul yoki kimnidir balantroq gapirishi, kimnidir kimgadir hukmini o'tkazolishi emas. Ya'ni ko'proq do'stona aloqalar, ko'proq o'zingiz ishingizni eplab qilish, yaxshilab qilish, o'zining ustasi bo'lishini shu kabilarda ko'ringan va o'zaro hurmatga asoslangan. Hozir bu narsalarni ko'chaga chiqib aytsangiz, afsuski jamiyatda bunga sal noto'g'ri qaraladi. Masalan, bir-birimizni hurmat qilaylik, insofliroq bo'laylik. Ya'ni shunaqa desangiz, afsuski sizni sen ham bitta ibratli vayn qiladigan nimalardansan deb o'ylashadi. Ya'ni ibratli chiqaradigan qanaqadir turli xil personajlar bor, turli xil obrazlar bor O'zbekistonni. Afsuski hozir Instagramni bir gapi boshqa gapiga to'g'ri kelmaydigan vaynerlar egallashgan. Bu hozir unga ham qaytamiz. Axborotni filtrlash uchun yaxshi bitta misol keltiraman. Xo'p. Hazil mutoyiba, maqol va iboralarga ham qaytish mumkin. O'zimiz kundalik ishlatib yuradigan maqollar, iboralari, ya'ni ko'cha tilidagi emas, aynan O'zbekistonga xos, o'zbek tiliga xos narsalari yana bitta miyamizni aylantirib qayta ishlab olishimiz kerak. Keyingisiga o'tamiz. Xo'p, mashhur kompaniyalar sahifalarini hozir javoblik uchun, mashhur kompaniyalar sahifalarini hozir javoblik uchun esa Twitterdagi muloqotni va albatta raqobatchilaringizning har bir qadamini kuzatib boring. Endi sizlar hozir 11-sinf eng kattalarining raqobatchi qayerda bo'lsin sizlarda? Raqobatchi faqat o'sha boshqa yoshlar bo'lishi mumkin, boshqa maktablardagi yoshlar. Bu yerda kompaniyalarga oid narsalar edi. Keyingisiga o'tamiz. Boshlang'ich pog'onalarda taqliddan qo'rqmang. Ya'ni birovdan ko'chirishga, birovdan o'rganishga, ozroq-ozroq o'zingizni mualliflik narsalaringizni ham qo'shishga, ichingizda fikrlari, miyadagi fikrlari ham sekin-sekin mana bunday qilsak to'g'ri bo'ladi, bundoq qilsak yaxshiroq yondashuv bo'ladi degan narsalarni qo'shib borish kerak. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri 100% ko'chirish emas, undan ilhomlanish va shunga taqlidga o'xshagan narsa. Ya'ni masalan, siz hamma bir-biridan ko'chirsa mana shunaqa holat yuz beradi. Ya'ni o'rgimchak ona, shu memi bor. Hammasi bir-biriga o'xshaydigan. Kingizga o'tamiz. Eng yaxshi muharrir o'zingiz. Muharrir nima ekanligini kim biladi? Kim muharrir? Ya, sizdan tashqari mayli. Muharrir, masalan, siz matn yozdingiz, diktant yozdingizmi, qandaydir o'zingizdan insho keltirib yozdingizmi, bayon yozdingizmi? Uni masalan o'qituvchi tekshirib beradi. Qayerda tinish belgisi qo'yish kerak, qayerda xato bo'lgan, shuni to'g'rilab beradi. O'sha to'g'rilaydigan odam muharrir hisoblanadi. Ya'ni u gazetalarda yoki ssenariy yozayotganda shu muharrir bo'ladi. Mana masalan, bu ham men bittasi W deb ketgan ekanman deb turibdi-da, Sh deb yoz deb turyapti. Ya'ni bu o'sha Sh harfini to'g'ri yozish haqida endi hazil bir mem. Eng yaxshi muharrir o'zingiz bo'lasiz qachonki ko'proq kitob o'qib, ko'proq o'rganib, o'sha sofligi, ona tilini, adabiyotni ko'proq o'qisangiz, soflik tushunib borasiz, tilni sofligini saqlash tizam xizmat qilasiz. Keyingisiga o'tamiz. Hop, tez-tez o'tib ketaveramiz. Hop, javobni boyagi gap, javobni direktga yozib yubordik. Siz mijoz, sizga bu yaxshi tuyulishi mumkin. Masalan, direktga yozib yubordik, hammaga bir xil shablon javoblar berish, nusxalab, keyingisiga nusxalab, keyingisiga qo'yish. Lekin mijoz uchun bu juda ham negativ narsa, yoqmaydi hech kimga. Keyingisiga. Hop, marketing bob so'zlar kamdek tuyulyaptimi? So'z yasovchi qo'shimchalar. Keyingisiga o'taveramiz. Menimcha, bu yerda marketingga kirib yurganlar, qanaqadir shogird bo'lib yurganlar bormi? Qandaydir kompaniyalarda yoki dadasini yoki onasini yoki qarindoshlarini qanaqadir kompaniyasi bor. Qiziqadiganlar bu yerda. Hop, o'tkazamiz. O'tkazamiz. Qaytamiz, bitti. Yana. Yo'q, til haqida gapirdik. Qozog'istonda ham shu muammo bor. Ko'pchilik rus tilida gaplashadi. Ko'pchilik o'zining tilida gapirishdan bilmayman, uyaladi. O'zining tilini hurmat qilmaydi, afsuski. Shuning uchun qozoqlar o'zaro hazil qilishyapti. Masalan, in Kazakhstan we don't say speak Kazakh. Okay. We say qozoq tilinda yozsangiz kuchli bo'lar edi. Ya'ni kim qo'pollik bilan emas, ya'ni Qozog'istonda biz qozoqcha gapirdimiz, nomard deydigan narsa emas-da. Ya'ni noqilib muomala bilan biz shunaqa deymizki,
qozoq tilida gapirsangiz ham bir chiroyli bo'lardi deb xushomad qilib, nima qilib gapiramiz, muomala qilib deydi. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Nima demoqchimanki, bizda hozir til o'rganish yaxshi, jadidlar ham o'sha Behbudiy boboy ham aytib ketgan, ya'ni bir til, ikki til emas, to'rt til lozim degan. Ya'ni faqatgina o'zbek tili bilan cheklanib qolish kerak emas, lekin o'zbek tilini unutib yormaslik kerak. Unga nisbatan hurmatni saqlash kerak. Ya'ni ingliz tilida, rus tilida zo'r gapirish o'zimiz uchun foyda, yoki turk tilida, yapon tilida, lekin o'zimizni ona tilimizni unutmasligimiz kerak. Xo'p, keyingisi bu mavzuga qaytmaymiz. To'g'rirog'i nima tushuntirish kerak? Yana keyingisi. Xo'p, korzinkada nimalar qilganmiz? Korzinkada mana shu suratlarni men olganman, matnlarni yozganman. Ya'ni 2 yil oldin, yo'q, 3 yil oldin ishni boshlagan bo'lsam, korzinkada mana shu narsalarni qilganmiz. Masalan, 5 ga keling. Nimaga bu yerda maqsad nima? O'sha paytda Qozog'istonning Magnum degan supermarketlar tarmog'i O'zbekistonda ochilgan edi. 5 degani bu 5 barmoq. Biz o'sha 5 barmoq taomi bor-ku. Shuni so'z o'yini qilganmiz. Ya'ni kim? Magnum supermarketlarining atrofida mana shunaqa e'lon berganmiz. Ya'ni korzinkada cashbacklar, masalan, sizga tushadigan, qaytib tushadigan foiz pullar 5% qilganmiz. O'zi odatda 3-2% bo'lgan. Va aynan Magnum bo'lganligi uchun, Qozog'iston bo'lganligi uchun 5 ga keling deb ishora qilganmiz. Xo'p. Bu yerda nima muhim? Ya'ni kayfiyatni his qila olish muhim. Mana masalan, Navoiy kulib turganini, ko'plar xomrayib turishi mumkin, boshqa narsa, unga tushuntirasiz baribir muloqotda gap bo'y aytganimdek. Xo'p, yoki mana quyosh botayotgan vaqtda biz korzinkani ertasi kuni ochmoqchimiz. Bu undan oldingi, bir kun oldingi tayyorgarlik jarayonidan lavha bo'lgan. Ya'ni biz tayyorlanyapmiz o'sha shom paytiga qadar. Keyingisiga o'tamiz. Hop, bu Warcraft haqidagi post edi. Shu vaqtda Warcraft bo'yicha chempionatni finali bor edi. Kim Dota o'ynaydi? Dota deydi. Dotachilar. Shu yerda yozgan edik. Bitta narsaga e'tibor qaratishni so'rayman. Avval korzinkada birinchi matn sifatida rus tilidagi matndan foydalanishardi. O'zbek tilidagi matn ming chiroyli, zo'r, birinchi g'oyaviy o'ylangan bo'lsa ham, birinchi navbatda korzinkada rus tilidan foydalanilardi. Uni o'zgartirdik, uni o'zbek tiliga o'zgartirganman. Ya'ni birinchi o'rinda o'zbek tili, keyin rus tili kelishi kerak. Chunki davlat tili o'zbek tili, biz bu yerda o'zbekistonliklarmiz. Ya'ni 95%, 90% odam o'zbek tilida gaplashadi va 5%, 10% aholini qismi uchun birinchi o'ringa qo'yib qo'yish bu menimcha biroz mantiqsiz narsa. Ya'ni biz avvalo o'zimizni hurmat qilsak, birinchi o'ringa o'zimizning tilimizni qo'ysak, o'zimizning tilimizga e'tibor kuchli bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Ya'ni qolgan tillarni o'rganish plus imtiyoz yaxshi afzallik beradi, lekin o'z tilimizni unutmasligimiz kerak. Xo'p, copyrightni kim o'qiyapti? Masalan, o'zbek tilidagisini. Matn nima deb yozilgan? Ha. Ulfatlaringiz bilan palov uchun va nihoyat moslagan topganda sizning holatingiz. Ya'ni bu yerda finalda Dota o'yinini kim dunyo bo'yicha chempioni bo'lsa, o'sha laganga o'xshagan narsa beriladi. Endi bu qalqon, lekin bunda o'g'irsa laganga o'xshagan bo'ladi. Biz shuni sal nima qilib, pozitivga moslashtirib, ulfatlaringiz bilan palov uchun va nihoyat moslagan topganda sizning holatingiz. Kim bu yerda yozishyapti-da, like za Dota. 40 million dollar, 40 million dollar yutib olish fondi, byudjet shunaqa bo'lgan konkursi. Ogo, uvajeniye Dota'ra. Ya'ni Dota o'ynovchilar, bu o'yinni o'ynaydiganlar bizni hurmatimiz deyishyapti. Ya'ni shuni e'tiborga olganlaring uchun. Keyingisi. Hop, bu suratlar. Mana bu suratni men olganman, bu suratni men olganman. U surat retro surat hisoblanadi, ya'ni 80-yillar, 70-yillarda olingan. Lekin rangli plyonkaga olinganligi uchun sifatli shaklda saqlanib qolganligi uchun biz undan foydalanganmiz. Yozda o'sha tarvuz mavsumi kelganida shu postni qo'yganmiz. U albatta 1000 dan 1.5 mingdan ortiq layklar yig'ardi. Odamlar anglab, tushunib, o'shani qanaqa mavsum kelyapti, yozmi, tarvuz, odamlar ishtahasi ochiladi. Yoki mana korzinkada nima bor? Ikkita noy olib, yoki mana bu boshqa ovqatlarim bilan birgalikda nimaga e'tibor berish kerak? Mana bu yerda logotip kichkina shaklda ko'rsatilgan, odamlarni e'tiborini faqat narxnoma bilan bu yerga qaratish uchun. Tandir nonlar bir donasi 2000 so'm. U paytda 2000 so'm edi, 2 yilmi oldin. Xo'p.
Şunu Çarşı'ya barıp, Çarşı'daki avukat bazarı'ya barıp, iki tane onu kotarıp, şaşlık büyürtme kalıp, laganniyam o'zimizdan olib borganmiz, tagidagi matoni ham olib borganmiz, ustidan rasmga tushirganman. Masalan, bitta odam u o'zi ko'p narsani hal qilishi mumkin-da. Ya'ni postni g'oyasini o'ylashi, narsalarni sotib olib, o'zini yonidan sarflab, shu postni chiroyli qilib shaklda berishi. Masalan, shuning uchun yugurib yurganman bir paytlar. Xo'p, yoki mana osh deylik. Oddiy masalan, hamkasblar bilan birgalikda hamma o'zini yonidan pul tashab, qanaqadir osh buyurtma qilingandi. Lekin aytganman, keling shundan ham foydalanaylik. Ya'ni bizda qizillagan bor. Kelgan oshni chiroyli qilib suzamizda, yoniga narsalarni qo'yib, shundan foydalanamiz. Qizil oq odamlarning fikrida assotsiatsiya qiladi korzinka bilan. Ya'ni bizga boshqa narsa kerak emas. Korzinkani yoki aravachani qo'yish yoki qanaqadir kassirni yoniga qo'yib qo'yish shart emas. Oq qizillagan korzinkani ifodalaydi. Shu oddigini tushlikdan shunaqa foydalanganmizda. Ya'ni qandaydir kompaniyani o'zini bog'liq ranglari bo'lishi mumkin. Deylik, makroda yashil bo'lishi mumkin yoki bilmadim, magnumda sal qizilni boshqacharoq bo'yog'i bo'lishi mumkin, tusi bo'lishi mumkin. Va ko'p narsalar vizual narsaga ham bog'liq. Masalan, sizga korzinkani ifodalash uchun yoki brendingizni ifodalash uchun unga bog'liq odam shart emas. Ya'ni bog'liq ranglarni ham chiqarib qo'shsa bo'ladi. Keyingisiga o'tamiz. Ha, kimdir navbat nima qilib tursa bo'lar ekan. Shu yerda kuzatib tursa bo'lar ekan. Toshkent suvi, nimaga berdi favvora Toshkent suvi? O'sha paytda yakshanba kuni edi. Nechta? Bosh deydi bu 525 degan. Sekin-sekin ko'paygan. Bu 2022-yillar uchun yaxshi natija edi. Keyin nimaga bu post qo'yganmiz? Situativ marketing deyiladi. Vaziyat marketingi kim tushunadi? Vaziyat marketingi masalan nimadir yangilik bo'lib qoldi-da, unga biror kompaniya o'zini javobini, munosabatini bildirishi, tezda bildirishi bu vaziyat marketingi deyiladi. Biz nimaga buni reklama qilganmiz? O'sha paytda prezident rasmga tushgan, qanaqadir oilasi bilan rasmga tushganda, u yerda Toshkent suvi bo'lgan, aynan mana shu suv bo'lgan. Keyin biz darrov post chiqqanidan 2 soat, 1 soatdan keyin tez o'shani rasmga olib, post qo'yib yuborganmiz. Ya'ni odamlar tushunadi. Ya'ni odamlar prezidentni kuzatadi, odamlar prezident sahifasidagi u rasmga e'tibor qilishgan, e'tibor qilmaganlar borib ko'rib keladi. Biz esa faqatgina ishora berishimiz mumkin. Ya'ni shu bilan. Masalan, suv mahsuloti aynan bizda ham bor. Ya'ni prezident stolidagi suv korzinkada ham bor. Ya'ni kelib yakshanba kuni bemalol oilaviy birga dam olib olishingiz mumkin. Ya'ni sizni dasturxoningizda ham bu suv bo'lishi mumkin. Biz shu imkoniyatni beramiz, faqat prezidentni dasturxonida emas. Shunaqangi ma'no. Ya'ni keyingisiga bular ham, masalan, maktab o'quvchilari 1-sentyabr kuni borganmiz, 2-sentyabr kuni borganmiz. Bu yerda post 6-sentyabr, 5mi, 5-sentyabrda chiqqan deshmasam. Borganmiz. Hamma o'quvchilar bayramona kayfiyatda nima qilib, biz konfetlar olib borganmiz. Konfetlar, shirinliklar, korzinkada sotiladigan o'quv qurollari, kitoblar, shu narsalarni taksida olib borganmiz. Masalan, hech kim bizga unga pul ajratgan emas. O'zimiz yonimizdan, oyligimizdan ajratib, chiroyliroq chiqishi uchun odam ishtiyoqi mana mingtadan oshiq like to'plagan ekan. Xo'p, vot, anu bolachalar bilan gaplashib, kelinglar bolalar, mana sizlar ushlab turinglar, bitta rasmga olib olaylik. Doim kameramiz bo'lar yonimizda, professional kamera. U bilan hammasini suratga olganmiz. Mana mamu qo'lida ushlab turibdi hammasi. Shu rakursdan olganmiz. O'quv qurollari ko'rinib turibdi. Foydalanish, ya'ni vaziyatlardan, lahzalardan foydalanish, ya'ni qo'ldan chiqarib yubormaslik. Shunda tezkor bo'lish kerak. O'sha yerda menga jurnalistlik yordam bergan. Ya'ni muxbirlar, jurnalistlar tez harakatlanadi, xabar tezroq chiqarish kerak. Marketingda bu juda ham qo'l keladi. Ya'ni tezkorlik. Boshqa raqobatchi shu ishni qilmadi, siz qilishingiz kerak. Keyingisiga yoki mana bu. Bu yerda bitta qo'shiq haqida gap ketadi. Ya'ni 3-sentyabr haqida qo'shiq bor, ruscha qo'shiq. Unga murojaat qilganmiz. Ya'ni 3-sentyabr kuni joylangan bu. Xo'p, yoki Ronaldo. Ma'nosi nima deb o'ylaysizlar? Ronaldo va korzinkani nima bog'liqligi bor? Qizil oq. Endi copyrightda nima deb yozilgan?
Ha. Bu yerda ham anchagina mingdan ortiq bu yerda ham like to'plagan. O'shanda Ronaldo Real Madriddan o'tib Juventusga o'tgan edi. Juventusdan keyin Manchester Unitedga yana qaytib kelgan edi. O'zini o'sha yulduz bo'lgan klubi Manchester United. Xo'p, Manchester Unitedga qaytganini biz vaziyat marketingi qilib Manchester Unitedni qizillar deyishadi. Endi qizil nima? Oq formasi ham bor. O'zi qizil bilan ko'proq bog'liq. Korzinka ham qizil rang, asosiy rangi. Va biz shundan foydalanganmiz. Masalan, hop, biz qizilni tanlaymiz, yashilni emas. Odamlar yozib qo'yibdi. Biz qizilni tanlaymiz, yashilni emas. Ya'ni yashil bu o'sha paytdagi raqobatchi Makro edi va ularga o'zaro qarama-qarshilik bahsga o'xshagan. Ya'ni siz afsona bo'lsangiz, agar siz kuchli inson bo'lsangiz, siz didingiz bo'lsa, siz qizillar tanlaysiz degan ma'no kelib chiqadi. Shunaqangi. Keyingisi. Yoki mana bular. Bu Andijondagi supermarket ochilishi edi. Andijon o'zini nimasi bilan ajralib turadi, do'ppilari bilan ajralib turadi. Va o'sha kadrni topganman, shu yerdan rasmga olganman. Masalan, kreator bo'lish uchun faqat copywriter bo'lish kerak emas dedim. Unchun, masalan, kerak bo'lsa fotograflik ham qilib ketish kerak. Ya'ni kerakli holatda kerakli rakursni topa bilish kerak. Ya'ni bu yerda 3ta amaki o'zaro suhbatlashib turibdi. Va ularda boshida doppi bor, korzinkani bayramona bayroqchalari va logotip turibdi. O'sha joydan rakursdan topa bilish kerak. Bu ishi eng katta mohiyatni mazmuni. Yoki eng qiziq holat, bitta blogger bor, dunyo bo'yicha mashhur blogger, Nas Daily degan blogger bor. O'sha Toshkentga kelgan edi. Ya'ni O'zbekistonga kelgan edi, aylanib o'zining kontentini qilyotdi. Keyin bilsak unga mana bu vegancha palov olgan. Umrimda birinchi marta ko'rdim vegan, vegetarianlar yeydigan palovni. Ya'ni go'sht qo'shilmaydi. Bu yerga sabzavotlar, turli quruq mevalar, shulardan foydalanib osh qilishadi. O'sha Nas Daily degan bola, blogger, u go'sht yemas ekan. Unga alohida osh qilingan. Keyin shu atrofda yurgan, uni atrofida yurgan do'stlarim aytgan edi. Mana mana shu yoqqa boramiz yarim soatdan keyin. Kim men o'yladimda bizda korzinkani logotipi tushirilgan lagan bor. Oq qizil tusda va mashhur odam kelgan. Uni osh yeyishini bilamiz. Mana bunaqa vegetarian osh, u vegetarian osh qilish uchun hamma narsa, imkoniyatlar, masalliqlar korzinkada bor. Nimaga bu momentni qo'ldan chiqarmaslik kerak bu lahzani? Keyin biz o'sha yana aytganimda hammasi o'zimizni hisobimizdan tez borib, laganni olib kelganmiz ishxonadan. Keyin taksi bilan tez o'sha yig'ilishiga borib, hamma bilan ko'rishgan payti, osh olib kelishgan payti vaziyatdan foydalanib rasmga olganmiz. Keyin rasmga olib uni qo'yganmiz. Masalan, nima deb yozgan? Tak. Tinib tinchimagan odamlar nimalarni o'ylab topishmaydi deya. Bugun palovga o'zgacha rakursdan boqamiz. Siz vegan palov yeganmisiz deb murojaat qilyapmiz. Xo'p. Biroq bir narsa aniqki, choyxona palovimi, to'y palovimi yoki vegan palov, bariga masalliqni korzinka uzdan topasiz. Shunaqangi matn qo'yilgan. Osh bo'lyaptimi? Qayerroq oshi zo'r endi. Hozir janjal bo'lib ketsa kerak, urushib bir-birini. Samarqand oshmi yoki to'y oshmi, choyxona oshmi, qanaqa? Ha. Urushinglar. Eng nima deydi? Butun O'zbekistonni hal qila olmaydigan masalasi. Ana, bo'ldi, ana, ketdi bahs. Afsuski, axborot maydonida ham shunaqa. Masalan, butun aholi internetda o'tiradi, qanaqadir mavzu tashlab qo'yiladi, hamma shuni muhokama qilib o'tiraveradi. Boshqa mavzudan chalg'itish uchun. Ya'ni hozir men matn haqida gapirdim, kreativ haqida gapiryapman-da, keyin oshga buriyordim. Ha, men osh bilan chalg'ib qoldi shunday. Bu axborotni nima deydi? Boshqarish, manipulyatsiya qilish. Ya'ni kimgadir bitta umuman muhim bo'lmagan mavzu tashlab qo'yiladi. Masalan, hamma joyi oshi o'ziga yarasha mazalidi. Uni muhokama qilinadigan narsa emas. Ya'ni bu subyektiv fikr. Ya'ni kimdir o'zining shaxsiy fikri. Kimgadir choyxona oshi yoqadi, kimgadir to'y oshi, shunaqa narsa. Keyingisiga o'tamiz. Ha. Bu copyright ham Magnum Qozog'istonning supermarketlar tarmog'i dedik. Ular qayer bu? Qoratosh mavzesi va mana bu yerda Yunusobod 19-daha Samarqand Daroza mahalli. Shu yerda o'zini
marketlerini açışken. Birincisi Fransız marketiydi, ikincisi yani Fransız marketi. Biz bir arada o şu copyright'ını kollegiyemiz. Yani hamasını bitti de urup geç. Hamasını bitti de message veriş. Mesela bir arada korup durup siz Havas var, Carrefour var Fransa'nın ki. Baraka bo'lishi mumkin qayerdadir marketi. Bu yerda Korzinka kommunikatsiya bilan chiqqan o'sha. Havas qilib kelibsiz, baraka toping. Ya'ni bu yerda Korzinka bor, sizlar yuraveringlar shunaqa degan ma'noda endi. Hazil ma'noda. Keyingisi Oh, when creativity melts together with global issues, I believe you can bring the world together. Xo'p, kreativni maqsadi shuki, bu kreativdan maqsad chunki bunaqa chiroyli narsalar qilish maqsad layklar yig'ish yoki kimnidir bilmayman kimnidir imidj uchun kimnidir ochko olish uchun ishlash emas ta'sir o'tkazish ya'ni ba'zi bir muammolarni yechish shunga yechim topib berish kreativni asosiy maqsadi xo'p keyingisiga o'tamiz xo'p bu oxirgi messeji tabiatni asrang degan messeji edi hozir bu birinchi taqdimot bu u 2 yil avval qilgan taqdimoti Hozir endi bugun ertalab tandirdan chiqqan taqdimot bor. Shuni ko'rsataman. O'tsangiz bo'ladi keyingi taqdimotga. Taqdimot. Ha. Xo'p, endi bu bugun ishlab chiqqan taqdimotim. Bugun ertalabdan o'sha tandirni yopishsa non shunga o'xshab issiqqina chiqqan taqdimot. Xo'p. 2 yil oldin qanaqa edi taqdimotim? 2 yil oldin har xil ranglar, har xil bezaklar shunaqa edi ma'lumotlar. Hozir ularni hammasini umumlashtirib, soddalashtirishim kerakligini bildim. Ya'ni kreativ qanday shakllanadi? Full qo'l olasizmi? Full. Okay, mayli. Xo'p, kreativ qanday shakllanadi? U nima uchun kerak? Hammasini gaplashdik, keyingisiga o'tamiz. Men kimman o'zi? Mirzo Zominiy, mustaqil kreator, copywriter, ijtimoiy faol, blogger, sobiq jurnalist, oddiy befarq bo'lmagan fuqaro. Tashqarida hayotda jamiyatda nima ketyapti? Shularga befarq bo'lmagan fuqaro. Men o'zimni o'sha kanalimda, doim Telegram kanalimda yozib boraman. Ya'ni til bo'yicha bo'lsa yoki jamiyatda qanaqadir muammo bo'lsa, masala bo'lsa, shu haqida yozib boraman. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Hamma bir xil qolipda fikrlash shart emas. Ya'ni hammangizning kiyimlaringiz har xil. Har xil odamsizlar, har xil ko'z-qosh, har xil yuzlar, har xil ovozlar, hammani o'zining intonatsiyasi, hammani o'zini qiziqtirgan mavzulari bor. Hamma bir xil bo'lish shart emas. Ya'ni afsuski shunaqangi davr bo'lgan, biz o'qib yurgan paytlarda hammani bir xillashtirish. Ya'ni qora kostyumshim, oq ko'ylak, galstuk taqishing kerak. Diversity degan narsa bo'lmagan. Ya'ni xilma-xillik degan narsa bo'lmagan. Ya'ni hammalaringa ma'naviyat muhrini uramiz. Ya'ni afsuski ma'naviyat o'zi yaxshi so'z, uni yomon qilib o'rgatib qo'yishgan. Ya'ni taqiqlar, cheklovlar shu narsalar bilan bitta tamg'aga urish, hammani bir xil qilish. Ya'ni hammani fikri bir xil bo'lishi kerak. Shu narsani singdirish. Bu narsa hammani robotga aylantirib qo'yadi. Kreativ shu joyda, turfaxillik shu joyda yordam beradi. Ya'ni siz boshqalardan boshqacha fikrlaysiz, sizni qarashlaringiz boshqacha. Ya'ni sizga ko'proq fizika qiziqdir, kimgadir kimyo qiziq, kimgadir o'sha gumanitar fanlar qiziq, kimgadir matematika yoqadi. Shunaqa narsa, hamma har xil. Hammani bitta qolipga o'tkazish bu sal noto'g'ri narsa. Unda jamiyat ham bitta tempda ketaveradi. Keyingisiga o'tamiz. Kreativ nima o'zi? Masalalarga boshqa yo'ldan borib yechim qidirish. Bitta muammo turibdi. Uni hamma bir xil o'sha, deylik, matematikada bitta masala turibdi, tenglama turibdi. Uni hamma bitta usulda yechadi. A siz boshqacha usuldan borishingiz mumkin. Ya'ni balki osonroq usulni kashf qo'yarsiz. Xuddi shunaqa narsa. Ya'ni kreativ vazifasi ham shunday. Sizda byudjet kam, sizda qanaqadir boshqa muammolar bor tashkilotda. Uni boshqalar ko'rmagan usuldan aniqlab yechim topish bu kreativ yechim deyiladi. Buning uchun sizda variantlar bo'lish kerak. Variantlar paydo bo'lish uchun esa ko'proq axborot olgan bo'lishingiz kerak. Ko'proq axborot bu ko'proq bilim, ko'proq sizda tajribangiz. Zo'r maqol bor-ku, aql yoshda emas, boshda. Ya'ni tengdoshlaringiz masalan bilmam 15 yoshda millioner bo'lib ketganlar bor yoki boyib ketganlar, katta-katta loyihalarga boyish haqida mayli gaplashmaylik, katta kashfiyot qilgan yoshlar ham ko'p-da. Ya'ni kimdir dirijor bo'lgandir, kimdir musiqani katta dahosi bo'lgandir yoki kimdir boshqa ish bilan inqilob qilgandir. Xuddi shunaqa. Ya'ni buning uchun sizda
yoshingizga emas, siz nimani ko'proq bilishingizga, iqtidoringizga qaraladi. Bu bilan ko'p kompaniyalarda bor, bizga mana shuncha yillik tajribali xodimlar kerak dedi. Xo'p, lekin bilimi borlarchi, ya'ni kreativ kirishib keta oladiganlar yoki o'zini ko'rsatishga ishtiyoqi baland bo'lgan yoshlar bor. Shu narsani tushuntira bilishimiz kerak jamiyatga. Keyingisi, lekin uni filtrlash kerak degan joyi ham bor ekan. Axborot ko'p bo'lishi kerak. Axborot endi yotib olib turib internetda surf qilish emas. Internetni tepaga ko'tarib, hamma ma'lumotni o'qish bu axborot olish hisoblanmaydi. U arzon dopamin olish deyiladi. Dopamin nimaligini biladimi kimdir? Shu dopamin o'sha miyada ishlab chiqariladigan narsani aldash hisoblanadi. Boyagi axborotni mundoq scroll qilib, kim ko'p like qilibdi, kimda hozir qanaqangi muammo ekan, nima ekan, u axborot olish hisoblanmaydi. Siz o'zingiz qiziqqan sohada ko'proq o'qishingiz u axborot olish hisoblanadi. Yoki qanaqadir shunga yondosh, qo'shni bo'lgan sohalardagi ma'lumotni olish u axborot olish hisoblanadi. Xo'p, kreativni paydo bo'lishi, shakllanishi. Dastlab ma'lumot to'planadi, o'sha sizda ko'p omboringizda miyada ma'lumotlar bor. Bir masala chiqdi, unga yechim berishingiz kerak. Materialga ishlov beriladi. Materialga ishlov beriladi deganim, o'sha ma'lumotlardan qaysi biri shu yerda foydali bo'lishi mumkinligi qog'ozga tushirib chiqariladi. Ya'ni bu yerda o'zingiz tanqid qilishingiz kerak emas, bor ma'lumotni, kerakli, shunga tegishli bo'lgan ma'lumotni qog'ozga tushirib chiqish kerak. Va ong ostidagi inkubatsion davr. Yana miyani ong ostida o'sha narsani saqlab yurasiz. Ya'ni uni birdaniga amalga oshirish imkonsiz bo'ladi. Yangi yo'llar paydo bo'lib qolishi mumkin miyada. Xo'p, keyin g'oyani tug'ilishi, mavjud g'oyani takomillashtirish. Pauza qilib turing. Kim subtitrga qarab tushunyapti, kim videoni o'zidan, ovozidan? Subtitrga qarashyapsiz-ku. Ko'pchilik subtitrga qarab, ovozidan nima haqida gapirayotganini angladilar. Xo'p, qo'l ko'tarib. Bir-birimizni tinglaylik, hurmat qilaylik. Qo'l ko'tarib, bo'ldi, bu yerda pauzani chiqishingiz mumkin bu yerda. Nima haqida gapirmoqchi bu odam? Nima haqida message bermoqchi? Nimaga boshlamoqchi? Keling. Ha, bemalol. Bu inson hozir o'zini shunaqa, sen uni otasi aytgan ekan, chiqsa sen filmmaker bo'lolmaysan, bu narsani qila olmaysan, sen ko'rishga video olgani borganing yo'q. Ko'proq o'zingni o'qishga fokusingni qaratgan ekan, bu odam o'zini qiziqishi bo'lgan, shunaqa video olishga, ko'rsatuvlar olishga, TV olishga, TV show olishga. Kim nima tushundi yana? Bemalol, bemalol. Qaranglar. Bu yerda kimdir gapirsa, kimdir qanaqadir munosabat bildirishi bu tabiiy hol. Lekin bitta narsa muhim, birovni nima deb o'ylash haqida o'ylash bu juda noto'g'ri narsa. Ya'ni men bunaqa gapirib qo'ysam, birov bunaqa kulib yorsa yoki bunaqa o'ylar ekan, men haqimda bunaqa tasavvur paydo bo'lib qolar ekan deb o'ylash bu juda ham noto'g'ri narsa. Ya'ni birovni, bu yerda siz birovni tasavvurlarini quliga aylanib qolasiz. Birovni tasavvurlarini qamog'ida qolib ketasiz, xolos. Ya'ni shunaqangi holat. Ya'ni gapiring, bemalol, bemalol gapirish mumkin. Siz shunaqa tushundingiz. Ya'ni kim qanaqa tushundi? Bemalol, bemalol. Sen filmmaker bo'lolmaysan, YouTube'ga kelmaydi degan paytda, lekin o'zingizdan
Juda ham yaxshi fikr. Yana kimni bor? Uchta fikr chiqdi. Bu yerda nechta bola bor dedingiz? 70 ta atrofida dedingiz. 105 ta. Mayli 100 ta deb olib qarasak, 100 dan 3% qismi o'z fikrini bildiryapti. 3%. A 97% chi? 97% yoshlarda bilmadim. Boy aytganimdek, qanaqadir kimdandir nimadir deb qo'yishi, nimadir o'ylashi yoki balkim fikr umuman hosil bo'lmaganligidir yoki tasavvurlar. Afsuski boy aytganimdek, kimdir nimadir haqida biror inson haqida boshqa bir insonni o'ylash. Siz gapirmoqchisiz? Bemalol. Dünyada zor nesne yaratıcı ve o şu adam yani kimde qanday fikr bor? To'g'ri, ma'no shunday, misli shunday, ya'ni bu yerda targ'ib qilmayapti, ya'ni birov fikrini inobatga olma, bo'ldi, chetga tashlama demayapti. O'zingning ichingda nima yonyapti, shunga bir qarab ko'r degan narsa. Afsuski, hozir yana ham ko'paydi. Gapimizdan keyin biroz ko'paydi, foiz oshdi. Ya'ni 10% ga ko'tarildi. 3% dan 10% ga ko'tarildi. Konstantni kim eshitadi? Konstant. Teacher Azamni kim kuzatadi? Xo'p. Xo'p. Bizda eng yomon narsa ham shu. Masalan, kimdir mana, ko'zoynagi bor, beliga nimadir bog'lab olgan, qo'lda telefon, soat, bundoq qilib nimadirlar biz tushunmaydigan narsalar haqida gapirayotgan odam tasavvurida shunaqa. Okay, bu narsa bilan men kelishaman. Bu vizual narsa. Ya'ni kim odamni siz suhbatini, gapini eshitmaguningizcha, uni tashqi tomonlama siz baho berasiz. Bu shunaqa narsa. Tashqi tomonlama baho berish bu juda aldamchi narsa. Masalan, afsuski juda ham boy bo'lgan insonlar, juda ham bir luxury hayotda yashaydigan insonlar odob axloq tomonlama kimgadir namuna bo'lmasligi ham mumkin. Lekin u hammasi ideal ularda. Ko'rinish tomonlama, vizual tomonlama. U hamma yaltillagan narsa oltin bo'lmaydi. Xuddi shunaqa narsa. Masalan, oddiy millionerlar qarasak, milliarderlar, Mark Zuckerberg. Garderobiga qarasangiz, 20 ta bir xil futbolka, 20 ta bir xil shim, 20 ta bir xil krossovka. Yoki Steve Jobsga qarasangiz, butun taqdimotlarda bitta qora vadalaska, jinsi shim, New Balance degan krossovka, shu bilan chiqib, ko'zoynak, shu bilan chiqib gapirgan xolos. Qanaqadir u butun dunyoda bir burilishlar yasagan inson, kamtar shunchalik, ya'ni milliarder bo'lgan insonlar shunchalik kamtarki, ular borib fast food yeyishi mumkin, ular borib oddiy kiyimlarda oddiy hayot kechirishi mumkin, supermarketga borib kelishi mumkin. Bu jamiyat qadriyatlaridan kelib chiqadi. Ya'ni ko'proq vizual narsaga adashib qolgan, chalkashib qolgan jamiyatlar, masalan, sochi jingalakligiga, ya'ni kiyib yurgan oyoq kiyimi boshqachaligiga, nimadir kiyib yurganiga yoki uni duduqligi bo'lishi mumkin, yoki qanaqadir bilmayman, tashqi tomonlama nimadir xato, bilmayman, xato emas-ku, o'ziga xosliklari bo'lishi mumkin. Bu narsa bilan biz aylanib qolganmiz, o'ralashib. Shu narsa bizda bo'yoqqa boylikka, bezaklarga o'chlikni keltirib chiqaradi. Boshqa jamiyatlar mohiyatga qaraydi. Ya'ni nima haqida gapiryapti u odam yoki message nima? U nimani qoyillatib qo'ygan? Shu narsalar muhim. Odamlar nima deydi degan narsa muhim emas. To'g'ri masalani ko'tarishgan. Konstant teacher Azam. Keyingisiga o'tamiz. Xo'p, videolardan o'tdik. O'tkizamiz keyingisiga. Xo'p, savol-javob. Sal pastroq tushirasiz. Bunda ko'tarib ozgina. Savol-javobga vaqt keldi. Qarang, hozir qo'shimcha qilib oling.
savol so'rashdan, kimdandir nimadir so'rashdan, xato bo'lsa ham savolingiz, hech qachon qo'rqmang. Ya'ni hech kim sizni sud qilib, hech kim sizga jinoiy bir tamg'a modda urib qo'ymaydi. Afsuski, yomon-yomon ishlari qilib yurganlar, men bitta podkastda aytib o'tdim, uzr bilan shunchaki qutulib ketishyapti. Ya'ni shunchaki uzr so'rashadi yoki bilmam, nomiga uzr so'rab qo'yiladi-da, afsuski uzrni ham qadri qolmayapti. Gapirsa gap ulanib ketaveradi. Nima demoqchiman? Bemalol savol bering, nimadir noaniq bo'lsa, so'rang. Bemalol. Ya o'tirib savol bering. Assalomu alaykum. Savol o'sha, demak, kooperativlik bo'yicha loyihamiz bor. Loyihada 10 kishidan 5tasi kooperativ jamoadagilar. Lekin ular zo'r tekstda yoza olishmaydi. Ya'ni zo'r degani qanaqa? Odamlarga bitta tasavvur qilsalar, ya'ni 10 ta gapni bitta tushuntirib bera olishmaydi. Ya'ni hammasi material yoza olishadi, lekin ular yoza olishmaydi. Endi ayb nimada deb qilib ko'rsam, ular kitob o'qishadi. Ko'p bizim aytadigan bo'ldi, sheriklarim jamoadagilar. Ya'ni ularda biron bir xato topa olmayapman. Ya'ni men o'ylab qoldimki, aynan kooperativlik odamlarga ta'sir o'tkazadigan darajada matnlar yozish ham bir qobiliyat deb o'ylayapti. Endi o'zimga keladigan bo'lsam, o'zim 2-3 yildan beri blog postlar yozib boraman. Doimiy o'zim fikrlarimni yozib boraman. Lekin bu sekin-sekin shakllangan. Ya'ni faqatgina kitob bo'lsin yoki biron bir videolarni ko'rib borsam, bitta rivojlantirib qo'ymasdan deb demoqchiman. Ya'ni yana qanday bir omillar bunga sabab bo'la oladi? Ya'ni rivojlantirishingiz. Ma'lum davralar bor, marketing yoki nimadir sohaga qiziqmoqchi bo'lsangiz, o'sha ishini ustalari bor. Ularni qandaydir kompaniyalari, ular atrofidagi guruhlar yoki ularga yaqin, ular suhbatini olgan qandaydir shogirdlari bo'lishi mumkin. Ularga yaqinroq boraverish kerak. Ya'ni kim qo'rqmaslik kerak. Hech kim sizni, masalan, kimnidir biznesmenning oldiga borib, o'rganmoqchiman, tajriba oshirmoqchiman, qanaqadir shogird bo'lmoqchiman desangiz, hech kim sizni bor ket demaydi. Men o'zim tushunib aytaman shu narsani. U xarakterga bog'liq baribir. Masalan, normal o'zini kuchi bilan, o'zini iqtidori bilan ko'tarilgan har bitta inson o'zini sohasini mutaxassisi tushunadiki, kelayotgan yosh bekordan bekor kelmayapti. Ya'ni qanaqadir vaqtini shunchaki o'tkazish uchun yoki sizga yaqin bo'lish uchun kelmayapti. U nimadir o'rganmoqchi. U o'zini shu sohada ko'rmoqchi yana ham. Yana ham kuchaymoqchi shunda. Shunda sizni bir yetakchi deb ko'ryapti-da, sizga kelyapti yoningizga. Uni itarish kerak emas, uni sizdan o'zidan nariga olib borish kerak emas. Ya'ni to'g'ri maslahatlar berish kerak. Shunaqa insonlarga yozish kerak uyalmasdan. Telegramdan boshqa aloqa vositalari juda ham ko'p. Yozish kerak. Men shunaqa xolis bir niyatim bor, o'rganmoqchiman sohani. Yozib muloqotdan, boya aytganimdek, muloqot hammasiga davo. Ya'ni to'g'ri muloqot qilish. U masalan sizga qandaydir butun hayotingizga arziydigan, butun hayotdagi maqsadingizga qo'ygan maqsadlaringizni to'g'rilab yuboradigan qandaydir maslahat yozishi mumkin hech bo'lmaganda. Yoki uni o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bilmam, rasmlari yoki video kontentlari bo'ladi, kimlarnidir tik qilgan bo'ladi. Bu odam bo'lmasa boshqa odam bilan gaplashish kerak, boshqa mutaxassis bilan. Hammani o'zini maktablari bor-da, copywritingda ham. Deylik, men o'zim uslubimda yozaman. Yoki copywriting degan kanal bor, uni asoschisi o'zining uslubida yozadi. Boshqa minglab, yuzlab copywriterlar bor, ular hammasining o'zining uslubi bor. Sizga qaysi eng ma'qul, shunga yozing. U sizga javob bermadimi, boshqasiga yozing. Hozir shunaqangi zamonki, ya'ni internetdan to'g'ri foydalansangiz, ko'p narsaga erishish mumkin. Boyga eng asoschisi firibgarlarga aldanib ketmaslik. İkinci savolingizdan boshlaymiz. İkinci o'tiravering, o'tiravering. O'tirib savol beraveringlar. Qo'l ko'tarib faqat. Kimligini bilib olsam bo'ldi. İkinci savolingizdan boshlayman. İkinci savolingizga javob mana bu yigit aytgan savoldagi javobda bor. Ya'ni kirmoqchimiz sohaga, shu sohaning eng ustalari bilan gaplashing. Instagram orqali yozing, o'zingizni, masalan, qiziqishlaringiz, maqsadlaringiz haqida ozgina yozing. Hech kim sizni yozganlaringizni, masalan, storiesiga qo'yib share qilmaydi-da. Yoki post qilib, ha mana bu bola bunaqa debdi, voy noprofessional ekan yoki muomalani qaranglar demaydi hech kim. Prosta yaxshi odam bo'lsa, kibrsiz inson bo'lsa, sizga yozib qo'yadi javob. To'g'ri, xolis. Chunki hamma o'sha ishini mutaxassislari shu sizni darajangizdan boshlagan.
shunaqangi yosh bo'lgan bir paytlar, shunaqangi tajribasiz, bilimsiz bo'lgandir balki, yetarli tajribasiz bo'lgandir. Ular o'sib, keyin uzun ustida ishlab, shuna qilib kuchayib borgan xolos. Ular ham hamma birdaniga iqtidorli bir daho bo'lib tug'ilib qolmaydi. Yoki maktabda o'qiyotganida birdaniga daholi kelib qolmaydi. Yoki ishini ustasi bo'lib qolmaydi. Yillar kerak. Kimdir o yillar ko'proq kerakdir, 10 yilda bo'lar shu narsa. Kimdir 5 yilda. Hammasi intizomga bog'liq. Prioritetlarni qo'yib olishga, ya'ni o'zingiz uchun nima muhimligini 1 2 3 sanab olishga bog'liq. Shu yo'ldan keyin ketaverasiz. Adashmaslik kerak xolos. Boyitib borish mumkin, adashmaslik kerak. Xo'p, birinchi savolingizga keladigan bo'lsak, kreativ nimaligi haqida ikkita taqdimot qilib berdim. Nimaga bog'liq? Nimaga bog'liq? Odamni qanchalik bilimlarga intila olishi va uni filtrlay olishi. Va uni mana miyamizda necha 100 terabayt desak, kimdadir har xil bo'lishi mumkin, u hajmi, ya'ni miyada axborot singdirish hajmi bor. To'g'ri axborot bilan boyitib borish kerak miyani. Ya'ni xotiramiz cheksizday tuyulishi mumkin, lekin juda ko'p informatsiya, juda ko'p axborot, ma'lumotni olaverganingizdan uni faqat eng saralarini qoldirish kerak, sahihlarini qoldirish kerak. Xuddi shunaqa. Kreativda keyin o'shalarni qo'llay bilishgina kreativ deyiladi. Masalan, sizda tonna-tonna omboringizda ma'lumot bordi. Uni kerakli vaqtda, kerakli joyda effektiv, samarali qo'llay olish mana oshpazlar bo'ladi-yu. Oshpazlar ovqat qilayotganida ma'lum bir vaqtda suv qo'shish kerakligini, ma'lum bir vaqtda ziravor qo'shish kerak yoki tuzni miqdori mana shuncha bo'lishi kerak. Ular intuitsiyasi bor. U intuitsiyani orqasida necha yillik mehnat bor. Biror marta u kuydirib yuborgan, qachondir sho'r chiqqan, qachondir tuzsiz bo'lib qolgan. Shu narsalar miyasida bor va u o'sha normani, me'yorni anglab olgan. Va shu darajaga kelgunicha u qancha ishlardan, xatolardan o'tgan. Bu hammada bor. Hozirgi kunga kelib o'shalar qanchalik amalga oshgan? Wow. Bu aytganimdek, men o'smir bo'lgan vaqtimni boyagi bizda hozir ko'p viloyatlar hududlarida ham Qorako'l maktabi bor deylik, boshqa maktablar bor. Abituriyentlar uxlamasdan erta sahardan tayyorlanadi yoki o'zlaringni ham intiladiganlar bordir shunaqa. Bizda ham shunaqa edi. O'smirlikda faqat bitta maqsad bor edi. Ya'ni boyagi Casey Neistat aytgan narsa emas, ya'ni ichingdagi olovni ko'rsat yoki qanaqadir ertaknamo narsalar emas, bitta faqat o'sha narsa. Diplomatik kirish kerak, kerak, shuni o'qish kerak, yodlash kerak, shunaqa narsa bo'lgan. Aynan o'sha narsa odamni boyagi intizom kerak, o'qish kerak, tayyorlanish kerak. Lekin maqsadim shumikan deb savol berib ko'rish kerak. Ota-ona bilan gaplashish kerak, do'stlar bilan yoki bilmadim, sinfdoshlaringiz bordir. Ulardan so'rang, seni maqsading nima, nima qilmoqchisan kelajakda? Yoki mana trendga ergashib ketmaslik kerak demoqchiman. O'zingizni chizda deylik, kim bo'lmoqchisiz ertaga? Savol. Savol. Men o'qishga qiziqaman, o'zi literaturaga qiziqaman. Adabiyot. Literatura qo'shish yo'nalishim biznes bo'lishi. Mana bu yerda endi o'rganishingiz kerak. Ya'ni adabiyot sohasida O'zbekistonda nima yetishmayapti? Men o'zimda ham shunaqa orzuim bor. Deylik, bolalar uchun qanaqadir foydali kitoblar yozish. Kimgadir bu ertaknamo nimadir deb aytganimdek, xayolparastlikday tuyulishi mumkin. Lekin hamma orzular boshida xayoldan boshlanadi. Keyin u maqsadga aylanish uchun siz kerakli g'ishlarni qidirishni boshlaysiz, keyin sekin-sekin ko'tariladi. Xuddi shunaqa narsa. Meni kichkinaligimda yoki o'smirligimda buni aytadigan hech kim bo'lmagan. Shuning uchun men afsuski vaqt yo'qotganman. Buni anglab yetish uchun 10 yil, 15 yil atrofida deylik vaqt ketgan. Hozirgi holatimni ham masalan ertaga yaxshiroq bo'lishim kerak. Shunga harakat qilish kerak. Aha. Juda ham yaxshi savol, juda ham ma'noli savol.
ustozlar ko'pchilik sabab bo'lishadi. Masalan, ularga havas qilasizda, ya'ni siz uni ikkinchi kopiyasi bo'lishingiz shart emas. Undagi qanaqadir yaxshi jihatlari, xislatlari olasizda, u xudoga shukrki, menda ustozlar bitta yoki ikkita bo'lmagan, ko'p bo'lgan. Ya'ni oddiy masalan kimdir ham menga biror hayotda nimadadir ustoz bo'lishi mumkin-da. Ya'ni boy aytganimdek, aql yoshda emas, boshda. Ustozlar ko'p bo'lgan, ular hammasidan yaxshi xislatlari idol deydi-yu. Shunaqa kumirlar, idollari eng yaxshi xislatlarini olib, odam o'ziga eng yaxshisini olaverish kerak. Ya'ni shunda sortirovka qilasiz, o'zingizni qurasiz-da. I boyiga orzulari ham unutib yuborish kerak emas. Orzular, maqsadlar bizni boshqalardan ajratib turadi. Siz savol bermoqchisiz. Offline usulda. Aytsam-da, hozir offline nima modniy narsa emas desam-da, zamonaviy narsa emas desam. Yo. Offline. Endi hozir baribir hamma yoqqa qarang, har yoqqa qaramang desak, internet, ijtimoiy tarmoqlar, internet onlayn rivojlanib ketgan. Offline bilmadim, bu butun hamma borayotgan tomondan chetga o'tish deyiladi. Marketingni hozir samarali usullari bo'lib turib, samarasiz usuldan foydalanish sal noto'g'ri-da. Ya'ni bilmam, billboardlar yoki LED ekranlarda yoki qanaqadir print nashr qiladigan sohalarda ishlaydiganlar bor. Lekin afsuski ularni ular mehnatini qadrlash kerak, lekin hozirgi zamon baribir onlayn sizni vaqtingizni birinchidan tejaydi, yana ham samaraliroq qiladi. Hozirgi zamonda aytyapman, yana takrorlayman, ularni mehnati yaxshi, qadrli, hurmat qilish kerak, lekin hozirgi zamonning tendensiyasi, talabi onlaynda ham kuchli bo'lishingiz kerak. Ya'ni faqatgina offline yuraverish bu sizni xuddi soyada yurgandek his qiladi. Ya'ni buyurtmalar kelmaydi, yangi buyurtmalar yoki siz haqingizda ko'pchilik bilmasligi mumkin. Bilmadim. Offline-da faqat qarsak chalish kerak emas, iltimos. O'zbekistonning xalqi afsuski qarsak chalib afsuski o'tib ketdi biz ko'pchiliklar. Qarsak chalish bir marta yetadi va kamgina yetadi. Boyagi yetadi menga qarsak chalganlaring. Nima demoqchiman? Offline-da faqatgina ishlash mumkin qachonki siz O'zbekistonda bitta bir dona bo'lsangiz. Ya'ni sizga internet boshqa narsalar kerak emas, odamlar siz haqingizda ishingiz sifatidan biladi va o'zlari kelaveradi. Shundagina o'sha O'zbekistonda men bir donaman deydigan darajaga chiqqaningizda offline kerak bo'lmasligi mumkin. Lekin siz unaqa deya olmaysiz. Unaqa ishonchingiz yo'q. Masalan, unaqa ishonchli odamlar O'zbekistonda bilmam, 10 taga ham yetmasa kerak. Uning uchun bir nodir bir talantga ega bo'lish kerak. Bu hozir sizni talantingiz yo'q deyotgan emas. Onlayn bilan baribir murosa qilish kerak. Siz o'sha 10 tani ichiga kirib olishingiz uchun ham onlayndan borishingiz kerak baribir. Shunaqangi. Yana kimda savol bor? Bemalol. Bu juda umumiy savol. Masalan, hamma holatda, har xil keyslarda har xil foiz bo'lishi mumkin-da u. Deylik, kreativni mutaxassisiga ham bog'liq u. Kuchli kreativ, o'rtacha, kuchsiz kreativ bo'lishi mumkin. Shunga qarab foizlar shakllanadi. Hozir bitta foizni ayta olmayman. Kreativ hamma sohada kerak, hamma sohada effektiv. Uni boshlang'ich eng asosiy nuqtalardan hisoblanadi. Masalan, biz yaqinda mana 3ta loyiha bo'yicha shartnomani imzoladim. 3ta loyihada men aynan kreativ tomonlama yordam beraman va u yerda KPI oxirida aniqlanadi. Masalan, har bitta loyihani o'ziga xosliklari bor-da. Undan kelib chiqib siz taklif bildirasiz, uni qanday qilib xalq qabul qiladi, uni keyinchalik tahlillar orqali aniqlanadi. Ya'ni so'rovnomalar bo'lishi mumkin, qanaqadir boy aytganimizdek axvatlar, ya'ni qamrovlar bo'lishi mumkin. Undan keyin kelib aniqlanadi. Yoki qanchalik u loyiha haqida ko'proq odam gapiryapti. Shundan KPI'ni aniqlasa bo'ladi. Lekin hozir bitta foizni aniq mana bu bo'ladi deb aytolmayman.
hammasiga e'tibor berish kerak. Hammasini o'zining sohasini mutaxassislarini chaqirish kerak. PR-ni kreativ usulda borish mumkin. A kreativni ham PR qilish mumkin. Shunaqa-da o'zaro uyg'un sohalarda. PR deganda biror narsa to'g'risida qancha ko'proq odam bilib olish haqida gapirilyapti. Ya'ni kommunikatsiyalar, turli vositalar, turli muloqot manbalari, vositalari, ommaviy axborot vositalari, mediada qancha ko'p gapirilganingiz, qancha ko'p muhokama bo'lganingiz, bu PR. Kreativ desa, kreativlik esa bu PR'dan mutlaqo boshqa narsa. Kreativlik o'sha nima desak bo'ladi? Sifat so'z turkumi bor. Xuddi shunaqa narsa-da, sifatiga ishlaydi kreativ. Ya'ni qanaqa qilib sifatliroq qilishimiz mumkin? Masalan, PR'ni qanday qilib sifatliroq borishimiz mumkin? Shu kreativ. Ya'ni biz masalan, hamma foydalanayotgan televideniye yoki radiodan, billboardlardan foydalanmaymiz. Biz boshqa yo'nalish qidiramiz deyish bu kreativ. PR'dagi kreativ. Shunaqa. Kreativni PR qilish esa, bu videoni ko'rsatdim, mozaikalar, boshqa narsa, odamlar kreativ bir nimani o'ylashganda, loyiha qilib chiqarishgan, endi uni mashhur qilish u PR vazifasi. Ya'ni uchta, vau. Ruscha? Ha, tushunaman. Lekin ruscha gapirmayman o'zbeklarga. Bemalol, bemalol. Ага. Оз. Трафик арбитража деген нәрсе тоғрысында бірінші марта сіздан естіп тұрмын. Мен жасырмаймын. Мынақа, мысалы, өзімнің сахамға тегішлі болмаған нәрсені білмеслігім бұл білмедім. Холыс қараш керек. Трафик арбитраж тоғрысында мен білмедім, түсінбедім. Yo, men sohamga taalluqli emas. U SMM-chilar, targetologlar ishida. U menga taalluqli emas. Men o'zim bilmagan narsa haqida gapirmayman. Ya'ni xato narsa gapirib qo'yishim qo'rqaman shu narsadan. Yo, xato narsa ma'lumot berib qo'ysam, sizlar ham keyin bilmadim. O'zi Farhod aka, aniqsiz administratorda. Prezident kanalda ham kopirayterlar xato ketib qoladi. O'sha yig'ilishlar bo'lgan vaqtda aytadilar, xatolarga qarab turdim, shunga aytaman. Keyin ko'p siz aytadi. Qachon shu darajaga chiqasan, keyin o'xshab qoladi. Katta rahmat Farhod akaga. Bu e'tirof uchun, lekin uni ham o'zini insightlari bor, bu endi alohida mavzu deyish mumkin, qanaqa ishlanadi yo'qdi. Uni kattaroq davrada gaplashish kerak, ya'ni kattaroq marketingni tushunadigan, yana mana yoshlarda endi sekin-sekin nimadir paydo bo'lyapti fikr. Ular ham bir qiyomiga yetganida sekin bitta katta tadbir qilib olish mumkin, shunda gapirish mumkin. Bu alohida bitta yana 3 soatlik ma'ruzada, hozir ko'pchilik charchab qolgan, men o'zim ham deyarli gapiraverib, gapiraverib miyalaringni yevordim. Shuning uchun uzr so'rayman. O'zi stand-up show oborsangiz, stand-up show formatda qilsak bo'lar ekan. Bo'ldi, agar savollar qolmagan bo'lsa, yana aytib o'taman, qarsak shart emas. Hammalaringga katta rahmat, diqqat, e'tibor uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Uchrashguncha xayr. Qarsak chalmanglar, qarsak chalmanglar. No, no, no. Oy, rahmat kattaga. Sog' bo'ling, rahmat. Oy, rahmat. Target International School. Improve your self-value.